hamkorlikdagi say harakatlar va uning samarasi viloyat agro xizmatlar markazi va viloyat fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi tomonidan kogon tumanida shaxsiy ekin yerlaridan foydalanish samaradorligi o'rganildi mavzuni muxbirimiz davom ettiradi ona zaminga mehr berib undan saxovat topayotgan xonadon egasi darhaqiqat ishning ko'zini dehqonchilik ilmini bilgan kishiga tomorqaning koni foyda kogon tumanidagi sarayon qishlog'ida istiqomat qiluvchi said aka narziyevning amaliyotdagi ish jarayonlari bunga yorqin misol kuni kecha viloyat agro xizmatlar markazi va viloyat fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi tomonidan narziyevlar xonadonida to'plangan tajribalar o'rganildi o'rganishlar davomida xonadonda har bir qarish yer bilan hisob kitob qilinayotganligiga qolaversa bu yerda oziq ovqat ekinlarining ko'chatlarini yetishtirishda yuqori natijalarga erishilayotganligiga alohida e'tibor qaratildi mana biz issiqxona sharoitida dehqonchilik imkoniyatlarimizni kengaytirdik uch xil qulubnayimiz bor viktoriya ang degan kobra degan sortlarimiz bor nasib bo'lsa bular уje ko'chatlar taxt uch mingta buyurtma navoiy viloyatidan bo'lgan shu navoiy viloyatiga o taxlab qo'yganmiz ana yana ko'chatlarimiz taxt bo'lib kelyapti bolgarskiy bo'yimjon pomidorni olti yetti xil turlari bor nasib bo'lsa ularni ham aprel oyidan savdoga bozor ichki bozorimizga chiqaramiz ularni ham ta'kidlash joiz davlatimiz rahbarining ikki ming yigirma birinchi yil o'n oltinchi dekabrdagi tomorqadan foydalanish samaradorligini oshirish shuningdek aholining tadbirkorlik tashabbuslarini moliyaviy qo'llab quvvatlash bo'yicha qo'shimcha chora tadbirlar to'g'risidagi qarori yurtimizda to'kinlik poydevorni mustahkamlash borasidagi ishlarni yangi bosqichga ko'tardi bugungi kunda viloyatda mutaxassislar tomonidan yer egalariga zarur maslahat tavsiya va ko'rsatmalar berish orqali bu borada samaradorlikka erishilyapti viloyat agroxizmatlar markazi va viloyat fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashining o'zaro hamkorlikdagi say harakatlari esa davom etmoqda